milliy sertifikatda tushishi mumkin bo'lgan bir ajoyib tenglamani ko'rib chiqamiz. Demak, bizga shunaqa tenglama berilgan ekan. Sal noodatiy usulni ishlatib ko'ramiz. Kelinglar 8x - 1 ni a qilib belgilab olamiz. Unda 4x - 1 ni ham a orqali yozib olish uchun qaranglar nima qilamiz. 4x - 1 ni 8x - 2 taqsim 2 deb yozib olishim mumkin. 8x - 2 ni esa 8x - 1 deb yozib olaman. Chunki buni o'rniga a ni qo'yishim kerak. Shunda a - 1 taqsim 2 bo'ladi. Va oxirgisi endi 2x ham xuddi shunaqa yozib olishimiz kerak. 2x bu 8x taqsim 4 degani, 8x esa 8x - 1 plus 1 deb yozib olaman. Chunki buni a qilib belgilab olishim kerak. Shunda a plus 1 taqsim 4 bo'ladi. Endi esa hammasini o'rniga qo'yaman. Ya'ni 2x o'rniga a plus 1 taqsim 4 ko'paytiruv a, 4x - 1 o'rniga esa a - 1 taqsim 2 barobar 9 bo'lar ekan. Endi bu yoqqa ahamiyat beradigan bo'lsak, kvadratimiz qolib ketibdi. A plus 1 a minus 1 bu a kvadrat minus 1 degani. Ko'paytiruv a kvadrat 4 ko'paytiruv 2 8, 9 ko'paytiramiz 72. A 4-darajada minus a kvadrat minus 72 barobar 0. Bu yoqdan ikkita ildiz chiqadi. Birinchisi minus 8 ga teng, ikkinchisi esa 9 ga teng bo'ladi. Chunki ko'paytmasi minus 72, yig'indisi 1. Bu yoqdan ildiz chiqmaydi. Haqiqiy ildiz bu yoqdan esa plus minus 3 chiqar ekan. Endi a ni o'rniga qo'yamiz, demak. 8x - 1 barobar 3, 8x - 1 barobar minus 3. Bu yoqda 1 o'tkazadigan bo'lsak 4 bo'ladi, x barobar 0,5. Bu yoqda 1 o'tkazadigan bo'lsak minus 2 bo'ladi, x barobar minus 0,25. Demak, javoblarimiz minus 1 taqsim 4 bilan 1 taqsim 2 chiqdi. Ya'ni minus 0,5 bilan minus 0,25. Agarda shunaqa tenglamalarni oson yo'l bilan yechmoqchi bo'lsanglar, sahifamga obuna bo'ling.